o'zi doim zakot berib yurgan odam tajribada shunaqaki har yili o'sha mana shu ramazonda ichimizda hozir qanchalar zakot berasizlar Alloh qabul qilsin, o'zimizni hayotimizda misol aytaman, har yili mana shu zakot beradigan mahalda Alloh g'oyibdan pul berib qo'yadi. Ajoyib yana pul berildi deysiz, Alloh bergan bo'ladi buni, chunki niyatni to'g'rilash kerak. Donladan zakot bermaslikka emas, berishlikka savol berib qiynash kerak. Hisoblab bering, beraman zakot deyish kerak. Ana o'shinda Alloh taolo qodir qilib qo'yadi. Va shuning bilan birga qancha beva bechora, kambag'al, yetim yesirni xonadonida bayram bo'ladi. O'zining haqqini oladasizlar. Muslimon. Mana Ramazon ichida turibmiz. Tezroq zakotlarni beringlar. Zakotni chiqarishlikka qodir bo'lgan boylarimiz Alloh boyligingizni ziyoda qilsin. Bergan sadaqangizning o'rnini Alloh to'ldirib qo'yadi inshaalloh. Ammo kambag'al, yetim yesir, beva bechorani holidan xabar oling. Domlalar odatda ihsondan, sadaqadan gapirsa odamlar ba'zi birlarini izohlarini ko'ramizda. Endi hozir internet shunaqa bo'lib ketdiki, juda bir ba'zan yaxshilikka ishlasa, ba'zan fasod va fitnani qozoni bo'lib qoldi. Izohlarini o'qiymiz, mundoq qarab. Yozadi, bu domlalar qachon qarasa sadaqadan gapiradi, ihsondan gapiradi. Domla o'zimga ber deb gapirmayapti. Buni unutmang. Agar domla badavlat bo'lsa, zakotga qodir bo'lsa, uni zakoti olishi harom. Unga bermang. Zakotni masjidga ham bermang. Zakotni masjid qurilishiga bermang, ammo masjidda maxsus biz jamg'armani hisobini ochganmiz. Agar unga bersa, u to'g'ri ketadi, hisobini qilinadi. U boshqa pullarga aralashmaydi. Uni olib maxsus hisob raqamga qo'yiladi. Va bu maxsus hisob raqamdan biz keyin uni so'raganlariga, o'sha kambag'al yetim yesirlarga beramiz. Shu kungacha shunaqa, mana har chorshanba qabulimga kelganlarga o'sha zakotdan ajratib berib boramiz. Kambag'allar, faqirlar keladi, doriga pul topa olmaydi, ana o'shalardan beriladi. Unga mayli bersa. Ammo lekin masjid qurib beraman, yo'l qurib beraman, devor qurib beraman deb bo'lmaydi. Zakot bu beva bechora, yetim yesirning haqqi, kambag'alning haqqi, faqir fuqaroning haqqi. Shuning uchun biz agarki aytayotgan bo'lsak, sadaqa bering desa, Alloh saqlasin, hech bir ahli ilm o'zi uchun aytmaydi buni. Buni o'zini egalariga yetkizib qo'yishlik omonatini yetkazilyapti. Alloh himmatlaringizga himmat qilsin boylarimizni. Ilohim, yurtimizda zakot oluvchidan ko'ra zakot beruvchini ko'paytirsin Robbim. Shunday davrlar kelsinki, zakot beraman deb odamlarni izlab yuradigan bir davrlarni Alloh bizga bersin. Buning uchun hammamiz shukr qilib himmat qilishimiz kerak azizlar.